Узрепорт ТВ. В Ташкент шахар ички иштер баш башкармасы тәкъдим итәдә. Навбатчылык кысмы. Ассаламу алейкум. Эфирдә навбатчылык кысмы күрсәтүе. Поэтахта садыр булган җинаятьләр, хукук бузарлыклар, ички эшләр органнарга оид иң соңгы яңалыклар этибарыгызгә хавала итәбез. Танышыйк бүген дастурыбызда. Sergeli tumanida chiptachi haydovchini pichoqladi. Yunusoboddagi janjal ayanchli yakun topdi. O'zini tergovchi deb tanishtirgan soxta ichki ishlar xodimi qo'lga olindi. Yakkasaroy va Mirobod tumanlaridagi jinoyat va huquq buzarliklar tahlil qilindi. Uchtepa tumanida mashina o'g'irlandi. Navbatchilik qismi. Ikki haydovchi janjallashib qoldi. Ularni ajratmoqchi bo'lgan chiptachi qiziqqonlik qilib, bir shaxsni pichoqlab qo'ydi. Ammo ko'rilgan chora-tadbirlar sabab jabrlanuvchining hayoti saqlab qolindi. Jahl ustida qilingan har bir harakatimiz yaxshilik bilan tugamaydi. Endigina 20 yoshga kirgan Abdulla ham xato ishga qo'l urdi. Ya'ni 2020-yil 8-oktyabr kuni poytaxtimizda joylashgan 12-chi sonli avtobus saroyida 1988-yilda tug'ilgan Baxtiyor ismli shaxs bilan janjallashib qoladi va yonidagi pichoq bilan unga tan jarohati yetkazadi. Xo'sh, janjal nimadan kelib chiqdi? Ikkita shofir urushib ketib qoldi. Men ularni ajrataman deb boruvdim. Keyin kilos ichgan ekan, bittasi menga tashab qoldi. Bu ham keldi ajratish maqsadida. Kam san ishini qivur dedim. O'shanda men qo'rqib ketgan holatda, o'zim bilmagan holatda cho'nchagim deb pichog'im bor edi, o'shani tilib oldim. Shu pichoq urib olgan ekan, men bilmaganman ham o'zim. Spirtli ichimlik ozgina iste'mol qiluvdim. Keyin 5 minutlardan keyin bilib qolib, banisaga ketdim. Jahl kelganda aql ketadi deganlardek 20 yoshga kirgan Abdulla qilgan ishlardan pushaymon, ammo vaqtni ortga qaytarib bo'lmaydi. Odamni taajjubga soladigan savol shundaki, pichoq uning qo'liga qanday qilib tushib qoldi? Avtobusda konduktorman-da, passajirlardan topib oldim, avtobus ichida yotgan ekan, oldim. Tashib olishim kerak edi, esimdan chiqib qoldi. Umuman pichoq ko'tarib yurish kerak emas ekan. Men ham unaqa ish qilish niyatim yo'q edi, jahl kelganda mashina qo'yib ketar ekan. Pushaymondan kechirishingizni so'rayman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizga shuni eslatadiki, yoningizda sovuq qurol olib yurish tegishli tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Guvohi bo'lganingizdek, yaxshilik bilan ham tugamaydi. Yunusobodda kelib chiqqan o'zaro janjal ayanchli yakun topdi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati inspektori Jamoliddin Nasimov xabar berdi. 12 sentyabr taxminan soat 6:30larda Yunusobod tumani 4-chi mavzeda Murod ismli shaxs bilan Shavkat janjallashib qoladi. O'zaro kelishmovchilik natijasida Murod qo'lidagi temirdan ishlangan kalit bilan Shavkatning yuziga bosh qismiga jarohat yetkazadi. Olgan tan jarohatlari natijasida Shavkat ismli shaxs 7-chi sonli shahar klinik shifoxonasiga olib borilgan. Mana bu yog'imda chap tomondan urib, keyin to'g'ri ko'zimdan urdi, keyin yonbashimdan urdi. Keyin men qo'limni ko'targan paytimda keyin qo'llarimni urib tayladi. Keyin men qochdim undan. Sal o'zimni yo'qotdim, qochdim, keyin oyog'imni tepib yiqitib oldi. Yiqitib oldida kallalarimga qo'lidagi temir tutdi. Keyin bildim temirligini kulich ekan. Gazovi kulichini kallalarimga urib tayladi. Keyin men behush qoldim. Holat yuzasidan Murodilla ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 104-modda 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'tkazilgan sudga oid tibbiy ekspertiza xulosasiga asosan Shavkat ismli shaxsda qo'sh jarohat, bosh miya yopiq jarohati, chap ko'z olmasi olib tashlashdan keyingi holati mavjud bo'lgan va yetkazilish vaqtida hayot uchun xavfli bo'lgan og'irlik darajasiga ko'ra og'ir bo'lgan tan jarohatlari aniqlangan. Hozirda mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tumani sudiga mazmunan ko'rib chiqish uchun yuborilgan.
o'zini tergovchi deb tanishtirgan soxta ichki ishlar xodimi qo'lga olindi. U firibgarlik yo'li bilan boylik orttirmoqchi bo'lgan. Fuqarolar tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashda, huquqbuzarliklarni oldini olishda ichki ishlar organlari xodimlarining o'rni katta. Ammo har bir noto'g'ri bosilgan qadam aholi orasida salbiy muhokamalarga sabab bo'lib, ichki ishlar organlari xodimlarining obro'siga putur yetkazadi. Shu kunlarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga Qahramon ismli shaxs ariza bilan murojaat qilib, undan o'zini ichki ishlar xodimi deb tanishtirgan shaxs tovlamachilik yo'li bilan pul talab qilayotganligini ma'lum qildi. Xo'sh, aslida voqea qanday bo'lgan? Qahramon o'zining do'stiga yirik miqdordagi pullarni qarzga bergan. Biroq do'sti kutilmaganda vafot etdi. Shundan so'ng marhumning o'g'li Laziz uning kartasiga pul o'tkazish yo'li bilan qarzning bir qismini qaytargan. Oradan bir qancha vaqt o'tib, Qahramonga o'zini tergovchi Suhrob deb tanishtirgan shaxs qo'ng'iroq qildi va Laziz noqonuniy pul o'tkazmalari bilan bog'liq jinoyatni sodir etib ushlanganligini va unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilishini, pul o'tkazmalarga aralashgan shaxslarning barchasi bilan surishtiruv ishlari olib borilishini ma'lum qildi. Suhrob suhbatdoshi qo'rqib ketganligini sezib, unga ishni hal qilish bo'yicha o'z takliflarini bildirdi. Jumladan, Laziz uning yaqin do'stining o'g'li bo'lganligi sababli 1000 AQSh dollarini berib, ishni yopishini va barcha ishtirokchilarni ortiqcha ovoragarchilikdan qutqarishni taklif etdi. Qahramon bu taklifga ko'nib, keyingi uchrashuvda Suhrobga va'da qilingan pullarni berdi. Biroq Suhrob bu bilan to'xtamadi va Qahramonga qo'ng'iroq qilib, ishni yopishga shuncha harakat qilsa-da, endi ishni yuqori turuvchi rahbarlar nazoratga olganligini, shuning uchun 1000 AQSh dollari bilan endi bu ishni hal qilib bo'lmasligini, ko'proq, kamida 5000 AQSh dollari berish kerakligini aytdi. Natijada Qahramon unga yana pul berdi. Oradan bir qancha vaqt o'tdi va Qahramon hammasi tinchigan degan o'y bilan yurgan edi. Lekin kutilmaganda yana Suhrob qo'ng'iroq qildi. Bu safar u pulni berish jarayonida qo'lga tushganligini va o'zining ishini yopish uchun unga 500 AQSh dollari berishini so'radi. Bu gaplardan so'ng Qahramon o'ylanib qoldi va ularning firibgar yoki tovlamachi bo'lishi mumkinligidan shubhalandi. Shundan so'ng u Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, mazkur holat yuzasidan yordam berishligini so'radi. Murojaat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan tekshiruv o'tkazildi va Suhrob Qahramondan yana 500 AQSh dollarini olayotgan vaqtida ushlandi. Ariza bo'yicha o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida undan pul talab qilgan 2 nafar fuqaro ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Ularning shaxsi tekshirilganda Suhrob ismli shaxs hech qanday ichki ishlar xodimi emasligi va bu tizimda umuman ishlamaganligi aniqlandi. To'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun tergov boshqarmasiga taqdim etildi. Tekshiruv jarayonida o'zini Suhrob deb tanishtirgan fuqaro aslida 36 yoshli otabek ekanligi, o'zganing mulkini egallash maqsadida Laziz bilan birga jinoyat til biriktirilganligi aniqlandi. Otam o'tgandan keyin Qahramon kimdan 3000 AQSh dollar oldim, ish qilaman deb. Ishim o'xshamadi, men o'z ehtiyojimga ishlatdim. Ishim o'xshamagandan keyin pul so'rashib boshladilar. Keyin Qahramon aka mallashga o'tdim. Shu pullardan qutuling, olib turib, bu narsa biznes qilib tezroq qaytarib berishga pul so'rashib, to'g'ri olib berish kerak edim. Qahramon akadan yana pul oldim. Yana bor beraman deb, buni o'zimizga ehtiyoj ishlatdi. Ular ishonchlariga kirib aldadi. Kelishib telefon qilindi, men telefon qildim. Endi men urgan odam bo'lmaganman. Endi meni tanish bilishim ham yo'q urgan odamni. Hozimga gapirdim, do'dirab, so'dirab, keyin bu yoqqa keladigan bo'ldilar. Pul o'tkizma bo'lgan, sizning pasportingiz bilan anaqangiz plastik archikangiz yongan deganman. O'lish shu orada bo'ldi. Xo'p, mayli, dedilar. Nech pul berish kerak dedilar. Men aytdim, 30 million berasiz. Ishingiz yopamiz dedim. Va ertasi kuni ishxonalariga bordim. U yerda o'zlari 700 dollar berdilar. Shu tepaga chiqdim. Chiqishim bilan shu ishlashdi, zanjirjani bo'ldi. Endi uzr so'rayman qilgan ishimga. Juda ham pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Laziz va Otabek ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi V bandida nazarda tutilgan bir guruh shaxslar tomonidan tovlamachilik yo'li bilan o'zganing mulkiga bo'lgan huquqni qo'lga kiritishda ifodalangan jinoyatni sodir etganlari yuzasidan ularga nisbatan mazkur modda bilan ayb e'lon qilinib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Hurmatli fuqarolar va shahrimiz mehmonlari, agarda biror fuqaro sizlarga o'zini ichki ishlar organlari xodimi deb tanishtirsa, avvalo uning xizmat guvohnomasini ko'ring va ish joyini aniq bilib oling. Unutmang,
ichki ishlar organlari xodimlari o'zining xizmat vazifalarini qonun doirasida va bepul amalga oshiradi. Xodimlar tomonidan qonunning buzilishi jazosiz qolmaydi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, ishingizni hal qilib berish uchun pul so'rash yoki tovlamachilik qilish holatlari bo'lsa, darhol ichki ishlar organlariga yoki 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling. Yakkasaroy va Mirobod tumanlaridagi jinoyat va huquq buzarliklar tahlil qilindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i raisligida o'tgan uchrashuv tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Xabaringiz bor, 2020 yil 30-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining sog'lom turmush tarzini tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Jahonda COVID-19 pandemiyasining yuzaga kelishi dunyo mamlakatlari qatori O'zbekistonda ham sog'lom turmush tarzi va sportga jiddiy e'tibor qaratish zarurligini ko'rsatib qo'ydi. Boshqa viloyatlarda bo'lgani kabi poytaxtda ham turli sport o'yinlari va ommaviy tadbirlar va musobaqalar o'tkazilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va Yakkasaroy tuman hokimligi bilan hamkorlikda amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Tanqidiy va tahliliy ruhda o'tgan tadbirda Toshkent shahar hokimligi tuman mutasaddilari ishtirok etishdi. Sog'lom turmush tarzini tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonida belgilab berilgan vazifalar yuzasidan mutasaddilar axborot berishdi. Mahallalarda aholi o'rtasida sportni sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish yuzasidan manzilli chora-tadbirlar belgilab olindi. Kun tartibidagi ikkinchi masala tumandagi jinoyatchilikni oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Hududlarda sodir etilgan jinoyatga favqulodda holat sifatida qarash, mahalla fuqarolar yig'inida profilaktik inspektor va mahalla raisi faollar bilan hamkorlikda samarali ishlash kerakligi ta'kidlandi. Tadbir davomida shuningdek Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i va tuman mutasaddilarining jinoyatchilikni kamaytirish, huquqbuzarliklar profilaktikasi yo'nalishida amalga oshirilgan ishlar haqidagi axborot tinglandi. Xuddi shunday tadbir Mirobod tumanida ham o'tkazildi. Tuman rahbarlari tomonidan huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka chek qo'yish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash yuzasidan ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari joylarda karantin qoidalariga amal qilgan holda fuqarolarni sportga, sog'lom turmush tarziga chaqirish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Rejalar belgilab olindi. Uchtepada mast fuqaro avtomobil olib qochdi. Voqea tafsilotlari bilan sizlarni Jamoliddin Nasimov tanishtiradi. Yil 19-oktyabr kuni 1985-yilda tug'ilgan Ayibjon ismli fuqaro Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga Nexia rusumli avtomobili olib qochib ketilganligini ma'lum qildi. Olingan axborot asosida voqea joyiga tezkor tergov guruhi chiqib, gumonlanuvchini aniqlash choralari ko'rildi. Tezkor tergov guruhi tomonidan olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida olib qochilgan avtomobil Uchtepa tumani 13-mavze 1A uy oldida topildi. O'g'irlikda gumonlanayotgan fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritish choralari ko'rildi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur jinoyatga 1986-yilda tug'ilgan Nurmuhammad qo'l urgan va tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakillari tomonidan ushlangan. Mashinani ochiq yotganini ko'rdim, ozgina ichga aylandim, kayfim bor edi. Sekin mashina tarafga yurganimda mashinani ochiqligini va kaliti ichidaligini ko'rdim. Va o'sha jahl ustida o'sha mashinani ochib, chorsu tomonga haydab ketdim. Endi jahl ustida o'shani ko'zga hech narsa ko'rinmadi va kayfim borligi sabab tushundim. Shunaqa bo'lib qolgan. O'zimni ham to'xtata olmadim, jahl ustida shu minib ketib qolganimni. Va unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 267-moddasi 1-qismi bilan ayb e'lon qilinib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish qo'llanilgan. Kulishda zamokda qoldirar edim, pul yordamida yopib kirib ketar edim. Shunaqa qilmasliklaringizni so'rayman. Mashina yopilganda kalit hamisha olish kerak ekan. Hurmatli fuqarolar, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi kalitni o't oldirgichda qoldirmasligingizni, avtomobil yuvish shoxobchalarida begona shaxslarga kalitni topshirmasliklaringizni so'rab qoladi.
Сіз Узрепорт ТВ телеканалда навбатчилик қисми кўрсатувини томоша қилдингиз. Эслатиб ўтамиз, дастуримиз Тошкент шаҳар ички ишлар бош бошқармаси ахборот хизмати билан ҳамкорликда тайёрланмоқда. Саломат бўлинг. Узрепорт ТВ ва Тошкент шаҳар ички ишлар бош бошқармаси тақдим этади. Навбатчилик қисми.